Bozordan arzonlikka arzon, lekin to'g'ri tan olish kerak, sifatli narsalar yomon emas. Assalomu alaykum, hurmatli mijoz. Zahra Plus dasturga ulanganmisiz? Ulangan. Ular. Ulanganman. Ajoyib, yaxshi. Unda menga ayta olasizmi, hozirgi xaridingizdan qancha tejab qoldingiz? 28 000. Aha, o'zi asl summa qancha bo'lgandi? 153 ming. 455 000 so'm nimamiz bo'ldi hammasi, yana 95 000 скидка qilib berdilar. 24 000 tejaldi. Qancha summada? 128 000. 41 000. O'zi qancha bo'lgandi asl ikki yuz summa? o'ttiz uch ming. Boshqa tanishlaringizga ham tavsiya bergan bo'lardingizmi? Ha, albatta. Plyus kartaga ulaning, judayam arzon va qulay. Plyus karta bilan narsalar olamiz, zo'r, shu ichki narxlarda olamiz. Tavsiya beraman. Maslahat beraman, nasib. Har kun biz shu yerda kelamiz. Rahmat, yana keling. Ro'zg'or desa qop qop, arzonini.